Dasturimiz davom etadi. Aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib etish, yoshlar hamda mehnat jamoalarida faoliyat yuritayotgan ishchi xodimlarni sportga keng jalb etish maqsadida Andijonda aprel oyi sport va salomatlik oyi deb e'lon qilingan. Asaka tuman ta'lim muassasalari rahbar va xodimlar o'rtasida sport bilan bir kun doirasida o'tkazilgan tadbir tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil 30-oktyabrdagi sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosini ta'minlash maqsadida Andijonda salomatlik oyligi e'lon qilindi. Asaka tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli umumta'lim maktablarining direktorlari, ma'naviyat va ma'rifat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosarlari, chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani rahbarlari, jismoniy tarbiya fan o'qituvchilari, yoshlar yetakchilari, boshlang'ich sinf o'qituvchilari ishtirokida tuman bolalar o'smirlar sport maktabi sport inshootida sog'lom hayot sari 5000 qadam yurish tadbiri, ertalabki badan tarbiya, erkaklar va ayollar o'rtasida velomarafon musobaqasi bo'lib o'tdi. Bugungi kunda tumanimizda 67 ta umumta'lim maktablarida 58 ming nafar o'quvchilarga 3,5 mingdan ziyod pedagog xodimlar ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Viloyatimiz hokimi tomonidan aprel oyini salomatlik oyligi deb e'lon qilindi. Ushbu oylik doirasida tumandagi barcha umumta'lim maktablarida o'qituvchilar, o'quvchilar va ularning ota-onalari o'rtasida turli xil musobaqalar, turli xil tadbirlar o'tkazib, muntazam o'tkazib kelinmoqda. Mana bugun sport bilan bir kun loyihasi asosida katta musobaqalar tashkil etganmiz. Bunda o'quvchilar, o'qituvchilar hamda ota-onalar o'rtasida maktablar aro bellashuvlar bo'lib o'tadi. Bundan asosiy maqsad aholi salomatligiga befarq bo'lmagan holda sog'lom turmush tarzini tatbiq qilishdan iborat. Shu kuni pedagog erkaklar va ayollar o'rtasida velomarafon musobaqasi o'tkazildi. Musobaqada 55 nafarga yaqin erkaklar va 45 nafarga yaqin ayollar ishtirok etdi. Sog'lom hayot sari 5000 qadam yurish tadbiriga esa barcha xodimlar jamlandi. 5000 qadam shiori ostida hammamizda kayfiyat a'lo. Bunaqa yurish sog'likka eng foydali narsa bo'lsa, ish faoliyatimizga ham zo'r kayfiyat baxsh etadi. Hammamiz salomatlik oyligida salomatlik sari olg'a. Tumandagi 52-chi maktab sport inshootida quvnoq startlar va shaxmat shashka sport turlari bo'yicha musobaqada 10 ta umumta'lim maktabidan 150 nafarga yaqin o'qituvchi ayollar, erkaklar va ota-onalar jamoalari qatnashdi. 56-chi maktab sun'iy qoplamali mini futbol maydonida esa mini futbol sport turi bo'yicha 12 ta maktab jamoalaridan 100 nafarga yaqin umumta'lim maktabi direktorlari va o'qituvchilar o'zaro bellashdilar. Voleybol, stol tennisi, basketbol va arqon tortish tadbirlari ham uyushqoqlikda tashkil etildi. Yakunda faxrli o'rinlarni olgan ishtirokchilar tashkilotchilar tomonidan ajratilgan qimmatbaho esdalik sovg'alari va diplom bilan taqdirlandilar.